Demak do'stlar, navbatdagi sahna ko'rinishimiz juda ham qiziq. Hammamizning boshimizda bor, ya'ni o'sha uylanish yoki erga tegish va uchrashuvga har doim chiqiladi, to'g'rimi? Kuyov bola bilan tanishish uchun, kelin bilan tanishish uchun. Endi mana shu uchrashuvlarda juda ham qiziq voqealar bo'lgan. O'sha mana shu hozirgi sahna ko'rinishimiz ham uchrashuv haqida birgalikda bo'lmasam tomosha qilamiz. Marhamat. Qayerda qolib ketding? 2 soatdan beri seni kutib o'tiribman. Ha? Qayerda qolib ketding? Salonga boruvdim. Yopiq ekanmi? Hozir. Yana xolam qilyaptilar. Alo. Voy xon xola. Xo'p dedim-u, xo'p. Menga ishoning, bugun kuyovli bo'lasiz. Bilaman, qizingiz dovdir. Men aytdim-ku, va'da berdim-ku, bo'ldi. O'zim hammasini o'rgatib turaman. Xavotir olmang. Bo'ldi. Aytganlarim esingdami? Uf, yo'q. Qorni tortamiz, labbi cho'choytiramiz. Bo'ldi, qiyinmi shu? Hozirgi bolda keldi, bu bo'ldi, qiz-qizlar yoqadi, labbi bo'ldi. Kishnoq o'tirgin, tushundingmi? O'tir. Mana senga Bluetooth, mashina taqib olgin, men senga hammasini o'rgatib turaman, tushundingmi? Men shu atrofda bo'laman. O'rda. O'tir, o'tir. Menga qara. Men o'rgatganimdan bironta ham oshiqcha so'z aytmaysan, tushundingmi? Quloqing mana unda bo'lsin. Taqib ol yaxshilab. Taq. Kelyapti. İkincisi mende bo'ladi. Oyin shekilli. Xo'p. Assalomu alaykum. Alo. Assalomu alaykum xola. Ha, ha, biz keldik. Ha, qiz kirdi shu yerda ekan. Bo'ldi, xavotir olmang, xo'p. O'g'lingizga o'zim qarayman. Xo'p. Bo'ldimi? Ko'rdingmi? Oyin xavotir olyaptilar. Bo'ldimi? Bo'ldi. Ey, to'xta. Qayoqqa ketyapsan, ahmoq? Hozir ketdi. Uni oldiga borasan va hammasi men aytganimdek sekin-sekin ketadi. Qani bor, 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 bor. Bor. Stop. Ujinni qadingni ko'tar. Kachok o'xshab bor, kachok o'xshab. Kachok emasman-ku. U hozir hamma kachok emaslar shunaqa yuribdi. Boraver. Salom. Salom. Gulli ber, gulli ber, gulli ber. Kim sizga? Voy bu, pastligini buni gulli ahvolini qara. Ehillab ham o'tirma sassiq. Mayli, bilintirmasdan rahmat deb qo'y. Rahmat. Ko'rdingmi? Gulunga yoqdi, sen bo'lsang qimmat pulga gul olmoqchi bo'lib o'tiribsan. Haligi ko'p kutib qolmadingizmi? Yo'q, 1 soat bo'ldi. Qo'y. 1 daqiqa bo'ldi. Qo'qib turmasdan o'tiringlar. O'tiring. Rahmat. Yaxshi, endi diqqat bilan eshit meni. Sekin uni gapga sol. Gapga. U yoqdan bu yoqdan gapir. Haligi bugun shamol janubga 160 gradus tezlikda uchib, stop. Kimni nimalar deyapsan? Meni yaxshilab eshit. U qiz bola, sen konferensiyada emassan qiz bolaga. Chiroyli gaplardan gapir, ahvolingiz qanaqa degan, nima ishlar qilyapsiz, nimalar qildingiz degan. Xo'p. Ahvolingiz qanaqa, nima ishlar qildingiz? Mana soat ham 6 bo'pti. Nimalar bilan band bo'ldingiz 6gacha? Yaxshi. Mazza qilib uxladim. Voy. Ahmoq. Mazza qilib uxlamasdan ertalabdan turib ko'chalarni supurib uylarni yig'ishtirdim. Ovqat tayyorlab oldingizga kelyapman degan. Uxlamasdan mazza qilib uylarni yig'ishtirdim, ovqat qildim, kir yuvdim, hammani tozalab kelyapman. Oo. Men bo'lsa yakshanba bo'lganligi uchun 6gacha mazza qilib uxladim. U jinni kuni bilan ish bilan band bo'ldim degan. 1 minut ham vaqtim bo'lmadi umuman bo'sh degan. Uxlashga 1 minut ham vaqtim bo'lmadi lekin kuni bilan ishlarni qildim. Nima ish qildim? Uni aytib bo'lmaydi, aytmay qo'yaver mayli. Qilgan ishlarimni ayta olmayman lekin. Ha. Maftun. Qani so'rachi qayerda ishlar ekan? Qayerda ishlaysiz? Ha. Hozircha hech qayerda ishlamayman. Nima? Voy ahmoq. Nima qilsam ekan? Nima qilsam ekan? Qon tushirdi yana. Xo'jayin! Assalomu alaykum xo'jayin. Shu yerdamidingiz? Men sizni qidirib yuribman kun bo'yi. Boshlig'im bo'ladilar. Xo'jayin, bilasizmi? Chet ellik hamkorlarimiz kelishdi, sizni zavodingizni ko'rishdi. Ularga juda ham ma'qul bo'ldi. Xursand bo'lmaysizmi? Axir siz direktorsiz-ku, direktor. Direktor, ha?
Boşsuz. Hop oladı. Ali, işlemeyim ben. Kulumda adamlar işleydi, direktör ben. Zavodda. Zoru. Oy, nimasi zo'r. Direktor bo'lganim bilan bir tiyin pul topmasa. Qog'ozga o'rab so'ra, necha pul topasiz deb. Qog'ozga qancha topasiz? Voy. Ahmoq. Necha pul oylik olasiz deb so'ra. Yo'q, necha pul oylik olasiz demoqchi edim. Ha, shu yil qatori 500 ming, 600 ming. Qo'y, jinni yana qovun tushirdi. Yana qovun tushirdi. Maqsam ekan, nima maqsam? Bor. Dollar rossiyskiy rubl olamiz. Dollar rossiyskiy dollar. Dollar rossiyskiy. Tillom islomi tilla dollar, dollar, dollar. 500 600 ming dollar. Dollar rossiyskiy olamiz. Dollar rossiyskiy tanga tilla. Haligi 500 600 ming dollar topaman. Oy, qancha? Qancha zakaz kutsa bo'ladi? Shu ham kafe bo'ldimi? Qancha qancha kutdim sizlarni? Qancha Haligi, balki biror narsa buyurarmiz? Yo'q, shart emas, qornim to'q. Voy, sharmanda. Voy. Haligi, buyura qolaylik. Shunaqa qil, shunaqa qil. Ofitsiant. Qimmat, qimmat, go'shtli, go'shtlilaridan tanla, tushundingmi? Qachon yana bu yerga kelamiz? Iloji bo'lsa, saboy ham olmang, saboy. Menga qaro, yaxshilab eshit. Cho'ntagingda bor yo'g'i 63 ming so'm puling bor. Menikini qo'shsa 66 ming bo'ladi. O'ylab ish qil. Yaxshi, o'zim tanlay qolay. Haligi. Yaxshi, barakalla. Endi diqqat bilan eshit. O'sha yerda birinchi ichimliklar bor, ko'ryapsanmi? Ular ani to'g'ri kelmaydi. Ular ulfatlar bilan o'tirganda ichiladigan narsalar. Hammasi spirtli ichimlik. Qiz bolaga bo'lmaydi. Ani Jack Daniels bor, u bo'lmaydi, eshit. Undan keyin fransuzki vino bor, u ham bo'lmaydi. Shampan. Eshityapsan? Nima? Shampan. Eshityapsanmi? Bo'ladimi shampan? Eshityapsanmi? Bo'ladi shampan. Shampan bo'lmaydi, eshityapsan? Shampan bo'lmaydi. Shampan. Voy, ahmoq nima qildi? Voy, nima qilsam ekan? Assalomu alaykum. Kafemizga xush kelibsizlar. Bu stolga men qarab turar ekanman. Hozirgina aytishdi. Nima buyurasizlar? Shampan zakaz qildik. Aa, shampan zakaz qildinglar. Oy, chaqqan ey, biram chaqqan ekansiz. Hamayla, yeyishga nima buyurasizlar unda? Ano, go'shtli ovqat bormi? Go'shtli ovqat. Bizda go'shtli ovqatlarimizning narxi qimmat. Hozircha hech narsa kerak emas. Ha, yaxshi. Ya, mana bu bulutsizniki bo'lsa kerak. Qarang, bir umr shunaqa bulutsiz bo'lishini orzu qilardim. Menda bo'lganda agar hech qachon yechmay mana bunday qilib taqib yurgan bo'lardim. Mundan undoqsa ishlasa ham kerak, ha? Uni qilmang-da. Bo'pti. Menga qara. Endi diqqat bilan eshit. Endi uni ko'nglini olish kerak, kayfiyatni ko'tarish kerak. Nima qilsa ekan, nima qilsa ekan? Qanaqa? Bo'ldi, topdim. Ha, unga latifa aytib ber, latifa. Haligi, sizga latifa aytib bersam bo'ladimi? Mayli. Bir kuni o'rmonda ayiq bilan quyon urushib qopti. Keyin ayiq aytibdi, "Kel, kuch sinashamiz, bir-birimizga bir mushtdan uramiz, kimni ko'proq tishsinar ekan" debdi. Quyon bo'pti, debdi. Birinchi bo'lib quyon ayiqni og'ziga bitta urgan ekan, ayiqni 32 ta tishi dupur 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 etib yerga tushibdi. Keyin haligi ayiqni jahli chiqib, "Quyon, senmi?" deb bor kuchini to'plab quyonni og'ziga bitta urgan ekan, quyondan bor yo'g'i 2 ta dona tish tik etib yerga tushibdi. Ayiqni jahli chiqib ketib, "Nimaga sendan bor yo'g'i 2 ta tish tushdi?" desa, quyon, "Boshqa yo'q" debdi. Tugadi. Kul, kul mana. Stop, bo'ldi, stop. Oy, gapni burib, biram hazilkashsiz deb qo'y. Biram hazilkash ekansiz. Rahmat. Oling. Yo, o'zingizdan bo'lsin. Men birga. Xo'p. Voy. Qizib ketyapman. Nima bo'ladi? Nima bo'ladi? O'zingni bos. Qizib ketyapman. O'zingni bos. O'zingni bos. Qo'y qo'sa o'zingni bos. O'zingni bos. O'zingni qo'lga ol. O'zingni qo'lga ol. Qo'lga ol. Qo'y yubor. Qo'y yubor. Nima
Ko'nglim oqdi, ko'nglim. Yo'q, ko'nglim oq, ko'nglim. Ko'nglingiz oq. Menga chalg'i tushdi. Juda yaxshi. Nima qildi bu qiz? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Voy! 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 Yaxshi qiz. Mamam sizniki bo'lsa kerak, bilasiz. Tushib qopti. Yaxshilab taqib oling, ha? Bunaqa yerda yotmasin, yo'qolib qolsa nima qilasiz keyin? Endi unga xushomad qilish ayni payt keldi. Uni maqta, qiz bolaga maqtov juda ham yoqadi. Ana chiroyini gapir, qomatini gapir. Xullas shunga o'xshagan gaplar. Haligi bugun ochilib ketibsiz. Ah! Uyal, uyal, ko'proq uyal. Oshib ketdi, oshib ketdi, oshib ketdi. O'y, uyalishini qara, juda ham yaxshi qizga o'xshaydi. Bo'ldi, menga qara. O'ylab o'tirishni hojati yo'q. Bo'ldi, uni qo'lini so'ra. Qo'lingni ber. Men? Oy. Qo'rt qo'lingni. O, ahmoq. Menga turmushga chiqing deb turmushga chiqishini so'ra. Nima? So'ramayman, uyalaman, ketaman. Bo'lmaganini chiqaraman. Onang menga ishonganlar. Oyim so'rasin. Bor. Nima qilishim kerak? Qara, qara, qara. Nima qilay? U turmushga chiqish odatda o'tirib so'raladi. O'tir, o'tir, o'tir. Oy, unaqa emas, tur o'rningdan. Boshqacharoq, cho'kkalab o'tir. Cho'kkalab. Oy, jinni, tur o'rningdan. Hozir. Sabr qil. Nima qilyapti u jinni? Ertalabki badan tarbiya juda ham yaxshida. Men har kuni mana shu yerda mashq qilish juda ham yaxshi ko'raman. Kechirasizlar, men mashq qiladigan joyimga kafe qurildimi? Bilmay qolman. Uzr, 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 uzr. Uzr. Uzr, kechirasizlar. Tushundingmi, ahmoq? Chinda. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Xuddi men o'rgatganday. Nima qilyapti u? Yaxshi, yaxshi. Yaxshi, yaxshi. Yaxshi. Stop. Qara. Ana endi. Ana endi. Qo'lingni sekin cho'zasan. Cho'zasan. Uzukni uzat unga, uzukni uzat. Uzukni qo'limga taqib olgandim, chiqmayapti. Jinna. Unda meni diqqat bilan eshit. Ko'zingni romantik, xuddi uni sevib qolganday qilib menga turmushga chiqing de. Menga turmushga chiqing. Zo'r. Rahmat. Menga ham yoqib qoluvdingiz. Rozi bo'l. Roziman. Ya! Ya! Haligi xotin, chetellik hamkorlarimiz pul o'tkazishga rozi bo'lishdi. Shunga juda ham xursandman. Boy bo'lib ketamiz, ya. Bo'ldi. Qiloringlar hamkorlikni. Xo'p, unda men mashinada bo'laman. Yaxshi. Bo'pti, xo'jayim. Yuring. Aylanib kelamiz. Yaxshi, endi uni bu yerdan olib ket. Boshqa joyga borib yana aylanishni davom ettirasizlar. Ketinglar bu yerdan. Hisob to'lash esdan chiqmasin. Kachok, yaxshi, kachok esdan chiqmasin. Yaxshi. Maftun, hisobni berishganda yarim-yarim qilib to'laylik deb gaplarsiz. Menga qara, o'rgatganlarim esingdan chiqmasin. Hali hammasi tugagani yo'q. Ko'chada ham qovun tushirib o'tirmagin. Tushundingmi? Menga kirmaguningcha ko'p bo'ladi. Cho'y chaytdir, labingni cho'y. Nodir aka? Mahli yo? Bu siz singlingizmi? Ah! To'xtanglar!